Mana azizlar, Captiva so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. Leasingga ham, barterga ham har qanday usulga gaplashaveradi, telefon qilib batafsil kelishaverasizlar. Kraskalari 100% toza avtomashina. Mana azizlar, yangi Cobalt so'raganlarga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Best Probek Cobalt avtomashinasi. Variantiga ham berasizmi? Variantiga boshiga yarmini bersa, qolganini 2 oygacha kutamiz. Aha, boshdan yarmini bersa, qolganini 2 oygacha kutishadi. Vay ana, mana ki Cobalt avtomashinasi 2020-yilda ishlab chiqarilgan yangi Cobaltlardan. Mana Spark so'ragan azizlarga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Orqaga Mercedes faralari qo'yilgan. Oke, sizga qo'shib turasizmi? Mana azizlar, Captiva so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. Xo'p, generalni ham barcha hamma tomonidan qilib beriladi. Dokumentlarda hech qanday kamchiliklari bo'lmaydi. Captiva 1 bo'lgan, 2 qirilgan avtomashina. Orqada tonirovkalar qilingan, tonirovkaga ruxsatlari bor. 4 ta balon yangi qo'yilgan avtomashinada salonni ko'rib o'tamiz. Avtomatik korobka. Probek qancha bo'lgan? 248 000 km masofani bosib o'tgan, lyuklargacha bor avtomashinada orqada. Xo'p, orqasida. O, akalar, mana egasi. So'rang. Xo'p. Orqasini ochib ko'ramiz hozir mana. Orqada mana aka 2 ta metan gaz balonlari ham bor. 2 ta metan gaz balonlari ham bor avtomashinada. Ikkalasi bilan 50 000 ga tushasiz. Birdan 300 km gacha yuradi deyishyapti buni. Xo'p. Leasingga ham, barterga ham har qanday usulga gaplashaveradi. Telefon qilib batafsil kelishaverasizlar. Kraskalari 100% toza avtomashina. Tezkor sotilar nomeringizni berib qo'ying endi. 91lik 91 kodi bilan 573 85 45 raqamlari. O'zingiz qo'ygan narx qancha edi? 130 million naqdga sotiladi. Naqdga 130 million, variantda barteri hamma narsasi bor. Telefon qilib, tezlikda bog'lanamiz. Moshinaga, barterlarga ham barchasiga bor. Mana azizlar, yangi Cobalt so'raganlarga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Best Probek Cobalt avtomashinasi. Hop, 4-chi pozitsiya bu. 4-chi pozitsiyada avtomashina. Hop, hozir yon taraflarini ko'rsatamiz avtomashinani. O, balonlar yumshoq balon taqilgan ekan-a. Yumshoq balon taqilgan avtomashinaga. Salonlar namasini ko'rsatamiz. Hammasi zavodchiki yangi holatda turibdi. Qoliblarimiz bor, chuqur qilinmagan holda, mana avtomat korobka. Probek bu yerga yurib kelgan 1600 km. Hammasi yangi holatda turibdi. Bu taraflardan polni ko'rinishi. Gaz pas qo'yilmagan holda eshitdim. Yo'q, aka, benzin. Ha, benzin namasi yangi turibdi. Narx qancha bo'lyapti? 128 deyapmiz. 128 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham berasizmi? Variantiga boshiga yarmini bersa, qolganini 2 oygacha kutamiz. Aha, boshdan yarmini bersa, qolganini 2 oygacha kutishadi ekanmiz. Qayerdiki o'z Denovdikimi? Denovda o'ziniki. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 97. 97 kodi bilan 551 551 50 00. Vay ana, mana ki Cobalt avtomashinasi 2020-yilda ishlab chiqarilgan yangi Cobaltlardan. Xo'p, motorlar o'zining motorlari 1.5 motor, metan ustunovka qilingan, hamma joylari chetki turibdi avtomashinada yangi holatda. Balonlari yumshoq balonlar taqilgan avtomashinaga, 14lik diska balonlar. 205 ga 70. Mana salonni ko'rsak. Xo'p, salonda xo'p, mana aka polikimiz bor, chiqol qilinmagan avtomashinaga. Audio o'ziniki, probeg qancha bo'lgan ekan? Probegini qarab o'tmaymiz hozir. So'raymiz akalardan. Orqasini ko'rsatsak, mana orqa eshik ashufkalari. Orqada ham poliklari bor, chiqol qilinmagan. Mana yon taraflaridan polni ko'rinish avtomashinani. Orqasini ochasizmi? Yo, yo. Orqasini ko'rsatsak, mana ki metan gaz balonlari bor avtomashinada. Hop, tagida mana ki zapaskalarigacha hammasi bor avtomashinada.
Narxi qancha bo'layapti buning? 115 deyapti. 115 million. 108 savdo bo'layapti, 115 million narx qo'yishgan avtomashinaga. Variantiga ham bormi? Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Aha. Probeg qancha bo'lgandi? Metan qo'yilgan, 4 ming yaxti balon qo'yilgan, 9 ming yurgan. 9 ming yurgan avtomashina holi. Nomeringizni aytib qo'ying. 97-lik 543. 243. 37-33 raqamlar. Denovdi kim aka? Denovdi o'zining avtomashinasi. Mana 14-lik diska balonlar. Mana Spark so'ragan azizlarga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi mana. Ha, chernil rangdagi motorlarimizni ko'rib turibmiz avtomashinada. Xo'p, metallar ustunovka qilingan mana. Akkumulyatorlarimiz hammasi yangi holatda turibdi. O'n taraflaridan ko'rinishlari. Balonlarimiz yumshoq balonlardan taqilgan. Bu nechilik? 15-likmi? Qani 14-lik ekan. 14-lik diska balonlar. Mana salon eshik afishkalari, Spark a'zolarimiz bilan poliklarimiz, shkolalarimiz, barlar hammasi bor. Video registratorgacha bor avtomashinada. Mijgar ko'rinmayapti, mijgar qo'yilmagan. Probeg qancha bo'lgan aka? Probeg 90 ming. 90 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Ochib qo'ysak. Shumkasi yo'q ekan avtomashinada. Mana orqa eshigi shkola, orqada pardalarigacha qo'yilgan. Mana orqa tomon ko'rinishlari. Orqaga Mercedes faralari qo'yilgan. Okasi qo'shib turasizmi? Orqada mana metallarimiz bor, zapas balonlar bormi? Zapaslar ko'rinmayapti. Hozir so'rab ko'ramiz. Zapaska ko'rmadi aka bormi yo'qmi zapaska? Yo'q. Zapas balonlari bormi yo'qmi? Zapas balon yo'q. Zapas yo'q-a? Yo'q. Aha, kraskasi qanday aka? Kraskasi yo'q. Kraska toza? 100% kraskasi toza avtomashina. Narxi qancha bo'ladi? Narxi 55. 55 million narx qo'ysa, variantiga ham bormi yo'qmi? Yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Aha, raqamlarni aytib qo'y. Telefon raqam. 99-lik. 99 kodi bilan. 105. 105. 47-14. Qayerdagi edagi? Termiz tumani. Termiz tumanini avtomashinasi. Xo'p, mana yana ko'ramiz. Assalomu alaykum. Sotildim aka. Qanchaga ketdi? Yil necha edi? 2068 millionga ketdi. Xo'p, yana ko'ramiz. Assalomu alaykum. Sotildim aka. Qanchaga ketdi? Qaytdimi? Hayt. Assalomu alaykum. Sotildim aka. Qanchaga ketdi? 47 yil necha edi? 14 yaxshi shunday bo'lmaydi. 14 47 millionga ketdi. Assalomu alaykum. Sotildim aka. Qanchaga ketdi? 75 yil necha edi? 17. Yaxshi shunday bo'lmaydi. Bitta. Dena mashina bo'ldi. Assalomu alaykum. Sotildim aka. Yo, yo. Qaytdimi? Qayt. Qayt. Mana Cobalt so'rayman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, sotildim aka. Qanchaga ketdi? 88. 88 yil necha edi? 15-16. 15-16. Yaxshi kunlarga bo'lsin. Assalomu alaykum, sotildim aka. Qanchaga ketdi? 63. Yil necha edi? 19-65. Yaxshi kunlarga bo'lsin. Mashina bilib ketmoqchi. Assalomu alaykum, qanchaga ketdi bu? 68. 68 yil necha edi? 19. 19.
68 dedim, qancha dedi bu nima? Assalomu alaykum, sotildi aka, qancha ketdi? Qaytdimi? Xo'p. Assalomu alaykum, sotildi aka. Qancha ketdi? Yil necha edi? Yaxshi o'ynagan mezda. 21.94 millionga ketdi. Sotilgan eksilardan. Assalomu alaykum, sotildim aka, qancha ketdi? Yil necha edi? Yaxshi kunlaringizda. 2014 59 millionga ketdi to'ni. Assalomu alaykum, sotildim aka. Qancha ketdi? Adashmasa sotilmagan. Assalomu alaykum, sotildim aka. Qancha ketdi? Endi ketdi. Ha, qaytdimi? Ha, qaytdi, qaytdi. Assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi aka? Qancha ketdi? 50. 50 ga? Yil necha edi? 10. 2000. Assalomu alaykum, sotildim aka. Qanchaga ketdi? 68400. Yil necha edi? 19. 19. 68400 ga ketdi avtomashina. Mana yana sotilganmi, yo'qmi so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yo'q, qaytardim. Qaytdimi? Qanchada? 18. Aha, bo'ldi, bo'ldi. 18 dan qaytdi avtomashinamiz. Assalomu alaykum, sotildim aka. 2013-yil 74 ming. Yaxshi kunlaringiz bo'lsin. Assalomu alaykum, sotildim aka. Qanchaga ketdi? 24 100. Yangi ketdi. Assalomu alaykum, sotildim aka. 34. 34 ming. Yil necha edi? 2009. 2009. Best. Yaxshi kunlaringiz bo'lsin aka.